بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugün نبتدي صحبتlarımızdan biri inşallah taala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih sanat bilan rivayet qilingan bir hadisi şerifini baqadir hal o'rganishga harakat qilamiz. Bu hadisi şerifini İmam Termizi o'zlarining sunanlarida rivayet qilganlar va hadisun hasanun sahih deganlar, ya'ni hasan sahih hadis deb marhamat qilganlar. Va bu hadisni Imom Ahmad ham o'zlarini hadis to'plamlarida keltirganlar, boshqa turuq, boshqacharoq rivoyat bilan. Inshaalloh shu ikkita rivoyatni jamlab kalimalarini Alloh nasib qilgan qadar o'rganamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Abul Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma rivayet kıladılar. Ukşa etediler ki, Kuntu khalfan nabi sallallahu aleyhi ve selleme yevmen. Fekala, Ya gulam, inni uallimuka kelimatin, ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha teciduhu tucahak. İza sa'alta fas'alillah, ve iza sta'anta fasta'in billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي. من إمام ترمذي رواية قيلر. İmam Termiziy'den başka rivayet, İmam Ahmet'in rivayetleri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler ki, İhfazillâhe teciduhu emâmek. Te'arraf ilallâhi firraha ya'rifuke fişşidde. Ve'alem ennemâ akhtaake lem yekun liyusibek ve mâ asâbeke lem yekun liyukhtiek. Ve'alem ennen nasre ma'as sabr ve ennel ferac ma'al kerb وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا صَدَقَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Abu'l-Abbas İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet kılınladı. Ayet edilir ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin ortlarında idim. Bu günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ortlarında idim diyebdiler. Bu Peygamberimizin arkaları da idim degenini başka bir rivayetler bilen ulamalar rivayetlerini keltirişken uşa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir haçırları bulardı. Uşa haçırını Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem minip ogendiler ve arkalarına ben minip ogenedim, mingeşip ogenedim degenler başka rivayetlerdi. Şundan keltirip Resulullah'ın arkaları da idim degende haçırdı mingeşip getiyetkendiler. Fakale Resulullah ettiler ki, ya gulam dediler. Ey gulam. Gulam kelimesi Araplarda temiz yaşı, aklı huşu cahide balagatki yetmegeni, lekin aklı huşu cahide bugün balaga ettiler. Tahminen 8, 9, 10 yaş atrafı. Ulamalarımız bu hadisini yaxşı organışıp, İbn Abbas 9 yaş atrafı da bugün şu hadisini işitken peytlerde de değişken. Ya gulam. Ey gulam. Ey 9 yaşlı balaça, balakay. Elbette ben senge bir kelimelerini örgeteman. Kelimeler ki, bir cümleler ki, içi de nasihatleri var. Şunday cümlelerini, şunday kelimelerini örgeteman ki, onlarını yaşlap yadla val. Dip, devam ettiler. İhfazillâhe yahfazuk. Sen Allah'ını muhafaza kıl. Allah seni muhafaza kıladı, dediler. Yani sen Allah'ını muhafaza kıl degende Allah Subhanahu ve Teala senge
chizib bergan chegaralarni muhofazasini qil. Senga halol degan chegarada tur. Harom degan chegaraga yaqinlashma. Nima farz bo'lsa amalga oshir. Nima qaytarilgan bo'lsa undan to'xtagin. Allohning hududlarini muhofaza qil. Allohni muhofaza qil kalimasining asl tagidagi ma'no Allohning hududlarini muhofaza qilish. Alloh subhanahu va taoloning hududlarini muhofaza qilish bilan siz biz Allohning muhofazasini talab qilishlikka haqli bo'lamiz. Boshimizga bir musibatlar kelsa, boshimizga bir qandaydir o'zimiz kutmagan holatda qandaydir noqulay vaziyatlar keladigan bo'lsa, bularning sabablarining ichida Allohning hududlarini himoya qilib muhofaza qilmaganligimiz yotar ekan. Inshaalloh bu kalimalarga quyiroqda yana batafsilroq to'xtalishga harakat qilamiz. Yana qaytaryaptilar: "Ihfazillaha tajiduhu tujahak." Allohni muhofaza qil, u zotni ro'baringda topasan, oldingda topasan. "Iza sa'alta fas'alillah." Agar so'raydigan bo'lsang, faqat Allohdan so'ra. "Va iza sta'anta fasta'in billah." Agar faqat yordam so'raydigan bo'lsang, isti'onat oddiy so'rashdan boshqacharoq. Madad so'rash, quvvat so'rash, yordam so'raydigan bo'lsang, faqat Allohdan yordam so'ra. Shuni yaxshi bilginki, butun ummat, butun insoniyat jam bo'lishib, bir oraga kelib, to'planib, maslahatlashib, senga manfaat keltirish uchun, senga yordam berishlik uchun bir joydan gaplari chiqib harakat qilishsa, Alloh senga yozganidan boshqa hech narsani manfaat bera olishmaydi, yordam bera olishmaydi. Agar shu ummat jam bo'lib, to'planishib, hammasi bir ovozdan senga qarshi sening zararingga harakat qiladigan bo'lsa, agar Allohning yozgani bo'lmasa, hech qachon senga zarar keltirisha olmaydi. Illa zarar keltirsa, Alloh yozgani bo'yicha zarar keltirishlari mumkin. Rufi'atil aqlam, qalamlar ko'tarilgan, va jaffatis suhuf, sahifalar allaqachon qurib bo'lgan. Endi yozilmaydi. Qadarlar, taqdirlardagi senga manfaat, zarar beradigan narsalar hammasi Allohning qadarida turibdi. Deyaptilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 9 yoshli bolakayga iymon suhbatlaridan, iymonning quvvatlantiradigan aqidaga tegishli narsalardan o'rgatyaptilar. Imom Ahmadning rivoyatida ihfazillaha tajiduhu amamak degan ekanlar. Allohni muhofaza qil, Allohni oldingda topasan. Ya'ni Alloh senga yo'l ko'rsatadigan, hidoyat qiladigan sabablarni ko'rsatadi. Sen Allohni muhofaza qil, oldingda, ro'baringda Allohni topasan. Ta'arraf ilallohi firraha. Rohatli kunlarda, bemalolchilik kunlarda, saodatli, baxtli kunlarda Allohni eslagin. Allohni tanigin. Shunda shiddatli kunlarda, musibatli kunlarda, og'ir kunlarda Alloh seni taniydi. Va'lam, shuni yaxshi bilginki, annama aqto'aka lam yakun li yusibak. Senga yetmaydigan musibat hech qachon yetmaydi. Senga bir musibat yetmasa, senga tegishi qadarda yozilmagan bo'lsa, xotirjam bo'l, u senga tegmaydi. U senga yetib kelmaydi. Va ma asobaka lam yakun li yuxti'ak. Senga yetadigan musibat, senga erishadigan narsalar hech qachon xato qilmaydi. Albatta seni topadi, yetib keladi. Va alam, shuni yaxshi bilki, annan nasra ma'as sabr. Yutuq, nusrat, g'alaba sabr bilan birga bo'ladi. Va annal faraj ma'al karb. G'am tashvishlardan qutulib ketishlik biroz mashaqqat bilan, mehnat bilan yoki ozgina shu tashvish bilan bo'ladi. Va anna ma'al usri yusra. Albatta bir qiyinchilikdan keyin osonchiliklar bor. Dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. O'rganmoqchi bo'lgan hadisimiz shu. Bu hadis juda qadri baland hadislardan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning iymon ko'rsatmalaridagi juda ahamiyatli o'ringa qo'yilgan hadislardan. Inshaalloh bu hadisni biz
yana baqadir hol tafsir qilishga kengroq sharhlashlikka harakat qilamiz. Avvalo roviyni kimligini o'rganaylik. Roviy kim? Roviy Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuma. Abbas payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning amakilari bo'lgan. Shu amakilarining o'g'li Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib. U zot hijratdan keyin 3-chi sanada dunyoga kelgan ekanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilganlar, 3-chi sanada Abdullah ibn Abbas dunyoga kelganlar. U zotning sahobalar ichida ko'p hadis rivoyat qilganlik bilan ro'yxatda turadilar. Ya'ni sahobalar ichida eng ko'p hadis rivoyat qilganlar kimlar desa, o'sha ro'yxatda 10 talikning ichida turadilar. Eng ko'p hadis rivoyat qilgan zotlardan. O'zlarining laqablari Tarjimonil Qur'on, Qur'onning tarjimoni deb laqablangan zot. U zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan doimiy shunaqa suhbatlarni qilib yurgan, oyatlarni nozili, nuzuli sabablarini o'rgangan, guvoh bo'lgan va ihfadillaha yahfaduk kabi hadislarni muboshadatan Rasulullohning o'zlaridan eshitgan. Olim sahobalardan ya'ni. Laqablari Tarjimonil Qur'on. Yana ummat bu kishini Bahrul Umma deyishadi. Ya'ni ummatning dengizi yoki Bahrul Ulum deyishadi. Ilmning dengizi bo'lgan zot. Hibrul Umma laqablari ham bor, ummatning donosi. O'ta ilmli zotlardan bo'lganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ibn Abbosni, Abdullah ibn Abbosni alohida o'zlarini duo qilganlar. Aytganlarki, Allohumma faqqihhu fid-din va allimhu fit-ta'allimhu at-ta'wil deganlar. Ey Allohim, bu Abdullohni o'zing dinda faqih qilgin va ta'vilni bunga ta'lim bergin deganlar. Ta'vil shu tafsir ma'nosi. Qur'oni Karimning tafsiri bo'yicha Abdulloh ibn Abbosning oldiga tushadigan odamlar yo'q deyarli. Shunaqa yetuk zot bo'lganlar. Hadislari 1660 ta hadis rivoyat qilgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan. Shu o'rinda hadis kulliyoti to'g'risida biroz har suhbatlarimizda oz-oz bo'lsa ham aytib ketyapmiz. Inshaalloh manfaati borligini ko'ryapmiz. Ba'zi suhbatlarda shu hadis ilmidan biroz xulosaga ega bo'lgan insonlar to'g'ri fikrlarni yozishyapti. Ba'zi kommentlarda ko'rdim. Alloh manfaatli qilsin. Mana Imom Buxoriy haqlarida kino ishlanyapti. Shu joyda 7 yoshlarida, 8 yoshlarida 80 ming yoki 70 ming hadisni yod bilgan ekanlar deyilyapti Buxoriyni. Shu matnlar bor. Yana Imom Buxoriy 600 ming hadis ichidan Sahih Buxoriydagi to'plamda o'sha 7 mingdan oshiqroq, takrori bilan 6 mingdan oshiqroq hadis rivoyat qildim deganlar, 600 ming hadis ichidan deganlar. Imom Molikdan yoki ba'zi yana rivoyat roviylardan 1 millionga yaqin hadisdan bu hadislarni chiqardim degan gaplarni eshitasiz. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 1 million hadis rivoyat aytganlarmi, ya'ni 1 millionta hadislari bormi Rasulullohni? Yoki 600 mingta hadis bormi? Yoki o'sha 7 yoshlarida Imom Buxoriy 70 ming hadisni yodlaganliklari naqadar hadis kulliyotiga, hadis sanog'iga uyg'un keladi degan savollarni biz berib, buni ilmiy asosda javobini berib qo'yishimiz kerak. Chunki sunnatni inkor qiladigan toifalarni dodalari Turkiyada yurganlarning aksarlari Imom Buxoriyning 600 ming hadisni ichidan sahih to'plamga shu hadislarni kiritganlar degan gapini olishib, ulamolarning gaplarini olishib va bugungi kunning hisob kitobi bilan kalkulyatorga solishib, Imom Buxoriy 600 ming hadisni o'rganib chiqish uchun 200 yil yashashi kerak ekan, ko'rdinglarmi yolg'onchi hadislarni degan ta'nalarni qilishyapti. O'shalarning bu ta'nalariga tushib, shubhaga, hadis ilmi kulliyotiga nisbatan shubha qalbimizga tushmaslik uchun bu gaplarning aslini bilib qo'yishimiz kerak. 600 ming hadis nima degani? O'zi aslida hadislarning soni shunchami?
takrorsiz hadislarni o'zi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak zabonlaridan chiqqan hadislar shunchami degan gapga muhaddis ulamolarimiz bil ittifoq aytishadiki, 600 ming hadis, 1 million hadis degan hadislar har bittasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan dona-dona bitta-bitta chiqqan hadis emas ular. Hadis kulliyotiga oid alohida bu hadis deb yuritiladigan mavzular bir dona hadisning 100 dan ortiq turuqi bo'lsa, o'sha hadis 100 dan ortiq hadis deyiladi. Turuqlar ya'ni tariqalar qaysi yo'ldan kelyapti, qaysi kim uni aytyapti. Bu nimani bildiradi desa, o'zi mutlaq hadislar 50 mingga bormaydi. 40 ming takrorlari bilan qo'shganda 35 ming atrofida hadis to'plagan zotlar bor. Lekin hadis ilmiga xizmat qilaman, hadis ilmiga hissamni qo'shaman, hadis ilmida men ham javlon uraman degan zotlarning soni milliondan oshib. Bugunga qadar milliarddan oshib ketyapti. Bu ummat orasida hadisga xizmat qilaman degan zotlarning soni milliondan oshib. Hadis uchun qilingan safarning masofasini o'lchab chiqsangiz, yer yuzini 10 ming marta aylanib tashlaydi. Shu hadis izlab, hadisga harakat qilib qilingan urinishlarning natijasida yer yuzini aylanib piyoda, u mashina, samolyot qo'ysin. Hadis ilmi uchun jonini fido qilgan zotlar, shu hadis ilmiga sarflagan sayohat va sayru suluklari yer yuzini 10 ming marta aylanishga yetadigan masofani bosishgan. Bu zotlarning har bittalari hadis kulliyotida hadisga tegishli mavzular. Buni ichida mursallar bor, buni ichida mavquflar bor, buni ichida hadisga oid taliqlar bor. Hamma-hammasini yiqqanda turuqlar, tariqalar, bunga xizmat qilgan zotlarning soni adatlari milliondan oshib ketadi. O'sha Imom Ahmad yoki Imom Malikning aytayotgan millionga yaqin hadis ichidan oldim deganlari, Buxoriyning 600 mingdan oshiq hadislar ichidan buni to'pladim deganlari 600 ming turuqlarni bilganlari. Masalan, bitta hadisni bilsangiz, masalan, man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar hadisi bor. Kim menga qasddan yolg'on to'qisa, joyini jahannamdan tayyorlab olsin degan hadis bor. Mana shu hadisning o'zini 100 dan oshiq sahoba rivoyat qilgan, 80 dan oshiq sahoba rivoyat qilgan. Demak, 80 ta turuq. 80 ta turuqdan keyingi tobiiylarda yo'q deganda 500 ta tobiiyga tarqab ketadi u. Boring, 200 ta deng. 80 ga 200, 280 ta bo'ladi. Har bitta tobiiyni taniganingizdan keyin 280 ta hadis bo'lyapti. O'zi bir dona hadis. O'zi bir dona hadis 280 ta bo'ldi. Tobiiydan keyin u minglab odamga ko'tarilib ketadi. Mingdan oshiq odamni taniysiz, bilasiz. Buroviy bu joyda aytgan, buroviy bunisini aytgan. Demak, bitta hadisni turuqlari mingdan oshib ketyapti. 10 ming hadis bo'lganda 10 mingni mingga ko'paytirsiz qancha bo'ladi? O'shancha bo'ladi. Bu faqat mutawatir haqida gapiryapman, lekin ba'zilari kam, ba'zilari ko'p, hadis kulliyotida bunga o'xshagan narsalarni to'g'ri tushunish kerak. Shuning uchun 1160 ta hadis rivoyat qilgan deyilsa, Abdulloh ibn Abbosni bu juda ko'p hadis rivoyat qilgan deyiladi. 1160 ta hadisni turuqlarini hisoblasangiz, 100 mingga borib qoladi mana shu hadislarning o'zi. 100 mingga borib qoladi. Hadisga kim ishtirok etgan bo'lsa, uning o'zini tariqasidan bilish, hadisni tariqasini bilish deyiladi. Qisqacha, muxtasar shaklda tushunarliroq bo'lishini aytib qo'ydim. Kelajakda sunnatni inkor qiladiganlar hadislarning 600 ming degan gapiga ta'na qilmoqchi bo'lsa, bu gaplarni yaxshilab yodlab oling, bu gaplarni yaxshilab tushunib bilib oling, qalbingizga shubha uyg'onmasin. Boshqa shubhaga tushayotganlarga bu xabarlarni yetkazishimiz kerak. Bo'ladi. Abdulloh ibn Abbos Toifda vafot topganlar. O'zlar Madinada tug'ilganlar, Toifda vafot topganlar. Hijratning 68-sinchi sanasida vafot topgan ekanlar. O'zlari o'sha paytda 71 yoshda ekanlar.
Allah subhanahu wa ta'ala o kişiden özü razı bugün bulsun. Cenazelerini Muhammed ibn Hanefiye okuyan ekeller ve o şey cenazını okuyan peytleri de bugün ümmetinin danışmanı vefat taptı deyken ekeller. Allah subhanahu wa ta'ala o kişinin cennetteki meclislerine bizlerini hem nasip kılsın. Hadis ote büyük makamı var hadislerden. İmam Nevavi bunu 40'ga kiritgan ekeller. 40 hadis toplamları var. Uşanda etkeller ki hada hadisun azimul mevki degan ekeller. Judayam mevkisi ulug bo'lgan hadislerden. İbn Rajab aytgan ekeller ki İbn Rajab rahimahullah bu hadis özünün içige juda ulug katta vasiyatlarni oladi. Va din qoidalarida juda katta asoslarni o'z ichiga oladi. Hatto ba'zi ulamolar aytgan ekanlarki, bu hadis inson aqidasini dunyo oxiratdagi asoslariga dalolat qiladi degan ekanlar. Hadisni shunaqa ulamolar ichida obro'si baland. Demak, Ibn Abbos aytibdilar-ki, men deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqalarida o'tirgan edim, ya'ni o'sha bag' deyiladi, ya'ni hachirlarining ortida o'tirganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ey g'ulam dedilar. G'ulamning ma'nosini aytdik, 9-10 yosh atrofidagi bola. 9-10 yoshlik bolalarga biz tilimizni hali ham chuchuk qilib gapirib yuribmiz. 9 yoshli bola nimani tushunardi deb uning oldida behuda bo'lmag'ur gaplarni gaplashib yuribmiz. Aslida 9 yoshli bolaga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nimani ta'lim beryaptilar? Bu bizni ta'limga farzandlarimizning aql saviyasi, salohiyatini past sanamasligimizga dalolat qiladi. Ularga aqidani tushuntirishimiz, kelajak uchun katta bir ummat sifatida shakllanib borishligiga dalda berishimiz kerak ekan. Ha bu yosh bola deb, yosh bola fahmlab huda behuda narsalar bilan uning umrini isrof qilmasligimiz kerak ekan. Inni uallimuka kalimat. Ay, senga bir ba'zi kalimalarni o'rgataman deganda o'sha ba'zi gaplarni aytaman, u senga foydasi bor. Deb keyin ihfazillaha yahfazuk. Sen Allohni muhofaza qil, Alloh seni muhofaza qiladi dedilar. Mana shu joyda Allohning amr buyruqlarini muhofaza qiling. Farzlarini muhofaza qiling. Harom degan narsalarining chegarasini muhofaza qiling. Dunyo va oxiratingda shunda Alloh subhanahu va taolo seni o'zi muhofaza qiladi deyaptilar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Nahl surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kim erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, mu'min holida, iymon keltirgan holida amali solih qilsa, yaxshi amallarni qiladigan bo'lsa, bas uni deyapti Alloh taolo, eng go'zal hayot bilan yashatamiz. Hayotning go'zal shakliga keltirish uchun inson amali solihni iymon bilan qilish kerak. Iymon bilan qilish kerak bo'ladi. Endi balo musibatlar har turli maqom bilan, har turli sabab bilan insonning boshiga kelishi mumkin. O'sha sabablardan birini Allohning chegaralarini muhofaza qilmaslik oqibatida ham kelishligiga dalolat qilyapti hadis. Ihfazillaha yahfaduk. Allohni muhofaza qilsang, seni Alloh muhofaza qiladi degani mafhumul muxolifa degan narsa bor. Buning ziddi Allohning chegaralarini muhofaza qilmasang, Alloh ham seni muhofaza qilmaydi degan ma'noni beradi. Alloh taolo Shura surasida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم سلرگه برار مصیبت یتادیگن بولسه فبما کسبت ایدیکم از قولینلر بلن قلیگن نرسالر سبب لیدر دیبت الله تعالی شو اورنده دیمک اعتبارمزنی الله نین سعادت یولیگه قراتشمز کرد الله بیرگن چگرالرنی محافظه قلشمز کرد عقیدمزنی شنگه شکللنترشمز کرد اگر بز Allohning shariatini, Allohning hududlarini chegara qilsagu, boshimizga bir musibat keladigan bo'lsa, u musibatlar bizlarga faqat va faqat manfaat keltiradigan musibat bo'ladi. U ibtilo bo'ladi. U bir imtihon bo'ladi. U bir bizning dunyodagi qaysidir xatoimizga kafforat yoki darajotimizni yuksaltiradigan maqom bo'ladi. احفظ الله تجده تجاهك اللهنی محافظه قلگین اونی سن آلدینده تپسن الله که دایمی ایمانی باغلق بولیب یورگن انسان اونگه کلدگن زرارلر و منفعتلرگه پرواسیز بولاد چونکی اللهنین حدودلرنی چگرسلرنی محافظه قلیبسیزمی خاطرجم بولین اللهنی حاخلگن اورنده تپالیسیز Ya'ni Alloh taolo sizni hech qachon yordamsiz tashlab qo'ymaydi. Wallohu fi auni abdihi madama al-abdu fi auni akhihi. Alloh bir bandaning yordamida doim bo'ladi, u banda o'zining birodarining yordamida bo'lsa degan hadis. Imom Muslimda sahih hadis. Bu nimani dalolat qiladi? Allohning bir bandasining yordamida bo'lsangiz, Alloh taolo sizni yordamsiz tashlab qo'ymaydi. Ya'ni Alloh taolo hech qachon bandadan qarzdor bo'lib qolmaydi. Hayotingizga e'tibor qiling. Kimgadir nimadir yaxshilik qilgan bo'lsangiz, darrov o'sha yaxshilikni qaysidir tomondan javobini olgan bo'lasiz. Qiyomatda men falon ishni qildim u, uning evaziga falon narsa olaman deyishlikka yaraydigan hech narsamiz yo'q asli o'ylab ko'rsak. Biz Alloh uchun amallarni qilib, zahirai oxirat yoki dunyodagi mushkulotlarimizni yengil bo'lishligi uchun harakat qilar ekanmiz, albatta, albatta Allohning yordamiga guvoh bo'lamiz. Ba'zi asarlar bor, ba'zi asarlar. Bir odam umr mobaynida faqat sajdada, ibodatda Allohning buyruqlariga itoatda o'tibdi-da Qiyomat maydoni bo'lganda, "Ey Alloh, meni adolating bilan hisob-kitob qil" debdi. "Menga fazling emas, men qilgan amallarim evaziga mukofotingni ber" debdi. Deganda, Alloh subhanahu va taolo unga berilgan ko'z ne'matining bittasini olib, taroziga qo'yib, butun bosh umri mobaynida qilgan ibodatlarini tarozining boshqa pallasiga qo'yibdi. Qo'yganda ko'z bosgan, ko'z ne'mati. Biz ko'z ne'matini ne'mat ekanligini ko'rib yurganligimiz uchun bilmaymiz. Ko'ra olmasdan o'tirgan, ko'z ne'matidan mahrum bo'lgan odamlarning holidan bir xabar oling, bu ko'zning qanday ne'mat ekanligini keyin bilasiz. Bitta ko'z ne'matining o'ziga umrbod sajda qilib o'tgan odam bitta ko'z ne'matining shukrini ado qila olmaymiz. Agar Alloh taolo adolat bilan hisob-kitob qilaman desa. Ikkinchi ko'zga javob berishimiz kerak. Ikkinchi ko'zning shukri qani deydi Alloh taolo keyin. Hamma amallarimiz, ibodatlarimiz bitta ko'zga ora ochiq bo'ldi. Ikkinchi ko'zning shukri qani deydi? Adolat bilan so'rayman desa, qiyomatda najot topadigan odam yo'q. Man nuqisha faqat uzziba. Kim astoydil hisob qilinsa, azoblanadi. Najot yo'q. Biz Allohning fazli uchun intilishimiz, jon kuydirishimiz kerak bo'ladi. Alloh uchun harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Allohning hududlarini shuni uchun muhofaza qilishimiz kerak bo'ladi va Allohning va'dasi nima?
Tecidühü tucahek. Allah'ını rober oyumuzda, ana uşanda topamız. Bani İsrail'de bugün üçte insanın, gar sahibi bugün üçte insanın misali şu hadisinin şarkı hesaplanadı. Yani üçte adam garge kırıp, garının ağzı katta taş harsayın bilen bir kilip kalışlığı ve üçte insan bu gardan fakat Allah üçün kılgen amellerini vesile kılarak çıkıp gitişlerini hadisi var. Bunu avvalgi sohbetlerde aytganmiz. Osha Allohning hududlarini himoya qilib qo'yganligi uchun ya Alloh menga najot ber deganda g'orning teshigi ochilib, o'sha yerdan chiqib ketishdi. Ihfazillaha tajiduhu tujahak. Imom Ahmadda tajiduhu amamak. Alloh deganingizda ro'bar o'yingizda Allohni topasiz. Uning uchun o'sha maqomga erishish uchun Allohning hududlarini muhofaza qilishimiz kerak. Allohning hududlarini muhofaza qilish uchun nima qilish kerak? Ilm o'qish kerak. Bilish kerak, hudud qayerda? Qaysi joyda biz Allohning hududlarida tura olamiz? Uni bilishimiz kerak. Bilgandan keyin hududni keyin muhofaza qilasiz. Bilmasangizchi, Allohning hududlarini bilmayapti. Nima bo'ladi? Odamlar shaxsiy tushunchalari bilan hududlar chizishni boshlashadi. O'zlariga yoqmagan odamning boshiga musibat tushsa, ana boshiga balo keldi uni deyishadi. O'zlari xohlagan, yoqtirgan odamning boshiga musibat tushsa, bunga sinov, imtihon deyishadi. Shaxsiy tushunchalar bilan o'zlarining hududlari, chegaralari bilan bu xulosalarni qilishadi. O'zlari yoqtirmagan insonlariga qarshi fohishadan ham dalil olishaveradi. Hududni bilmaganlar. O'zlari yoqtirgan odamga sodiq odamlar guvohlik bersa ham olishmaydi. O'zlari yoqtirmagan odamni g'iybat qilishlikda ahli bid'atni g'iybat qilsa halol bo'laveradi degan qoidalarni ishlatishga harakat qilishadi. O'zlari yoqtirgan odamlariga, o'zlari xohlagan odamlarini bo'lsa, xatolarini fazilat qilib ko'rsatishga urinishadi. Buning tagidagi illati nima desa, Allohning hududlarini ilmiy asosda bilmaslik. Shaxsiy adovat, shaxsiy tushuncha bilan Allohning hududlariga xiyonat qilish hisoblanadi. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vositalari bilan biz ummatga Ibn Abbosning vositasi o'laroq ta'lim beryaptilar. Ihfazillaha tajiduhu tujahak. Allohning hududlarini muhofaza qil, ya'ni uni o'rgan, bil, unga qarab amal qil, Allohni keyin Alloh deganingni topasan. Nima uchun duolarimiz ijobat emas? Nima uchun bizga nusrat yo'q? Nima uchun biz undoqmiz, mundoqmiz? Biz muammolarimizni qayerdan qidirishimizni bilishimiz kerak. Qayerda muammolarimiz? Qayerda muammolarimiz? Qayerda ko'ryapmizmi? Biz Allohning hududlarini muhofaza qilishligimizda bizga yo'lbosh bo'lgan ulamolarimizga ergashyapmizmi? Nima uchun Alloh deganimizda nusrat kelmayapti? Nima uchun? Chunki biz ko'p hududlarni shaxsiy tushunchalarimiz bilan chizib olganmiz. Men adolat tarafidaman deydi, adolatni bilmaydi nimaligini. Adolat tarafidaman deb adolat nimaligini bilmayotgan odam kimgadir xizmat qilishlikka majbur. Unga kimdir mana shu adolat desa, o'sha adolat ekan deb xizmat qilyapman ekanman deb yuraveradi. Ilk qadam ilm bilan bo'ladi. Biz nimaning hududida, qayerda to'xtab, qayerda yurishimiz kerakligini ilmiy asosda bilishimiz kerak. Bo'lmasa, shaxsiy tushunchalarning qurboniga aylanamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda aroayta manittaxoda ilahahu hawa degan. Ko'rmaysizmi o'zining shaxsiy
tushunchalarini, ya'ni o'zining nafsi havosini xudo qilib olgan odamni ko'rmaysizmi deyapti Alloh taolo. Araayta afaraayta ikki xil kelgan shu oyatda. Ko'rmaysizmi? O'zining shaxsiy nafsi havosini xudo qilib olgan odamlarni ko'rmayapsizmi? Qanaqa bo'ladi desa, hududlarni o'zi chegaralab, o'zi chizib yurgan odamlar borki, ilmdan asosi yo'q. Men adolat tarafiman deydida, adolatning chegarasini bilmaydi. Ana o'shalar o'zining nafsini xudo qilib olgan odamlar. Chegarani bilmaydi. Qanaqa qilib himoya qiladi? Qanaqa qilib muhofaza qiladi? Chegarani bilmaydi. Bu narsalar muhim bizlar uchun juda katta ta'lim bo'lish kerak. Biz chegaralarni muhofaza qilsak, Allohni ro'baro'yimizda toparkanmiz. Katta bashorat bu. Ey Alloh, o Parvardigor, menga o'zing yordam ber deganimizda Allohning yordami aniq ekan. Lekin biz chegarani muhofaza qilishlik uchun chegara qatta boshlab, qatta tugashini bilishimiz kerak birinchi. Iza sa'alta fas'alillah. Agar biror narsani so'rashni xohlasang, so'ramoqchi bo'lsang, Allohdan so'ra. Bu so'rash ning umumiy ma'nosi bor, xos ma'nolari bor. Xos ma'no Allohdan so'ralish lozim bo'lgan narsalarni bandadan so'rash shirk hisoblanadi. Faqat Allohdan so'raladigan narsalarni bandadan so'rashlik shirk hisoblanadi. Misol uchun deylik, menga farzand ato qiligin degan duo Allohdan so'raladi. Lekin farzand ko'rishlik masalasidagi tabibga uchrashish, farzand masalasida turli dori-darmonlarni harakat qilish, maslahat olish, tajribaga suyanish bu shirk emas. Bu Alloh subhanahu va taoloning boshqa bir oyatdagi ko'rsatmasiga amal bo'ladi. Alloh taolo nima deydi? Qur'oni Karimda va ta'awanu alal birri vat taqvo deydi. Yaxshilik yo'llarida, taqvo yo'llarida o'zaro bir-biringlarga ta'awun, yordamlashinglar. Boshqa bir oyat bor. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasanglar, biladiganlardan so'ranglar deydi Alloh taolo. So'ranglar. Fas'alu. Hadis sharifda iza sa'alta fas'alillah. Agar so'rasang, Allohdan so'ra deydi Alloh payg'ambarimiz. Oyat karimada ahli zikrdan so'ranglar deydi. Bu oyat bilan hadisni qanday jamlaymiz desa, hadis sharifda Allohdan boshqadan so'rab bo'lmaydigan narsalarni, duo qilishlik, iltijo qilishlik, najot so'rashlik, baxt so'rashlik, jannat so'rashlik, jahannamdan panoh so'rashlik, bunga o'xshagan narsalarni faqat va faqat Allohdan so'rash kerak. Lekin shu narsalarga olib boradigan dunyo sabablaridagi tajribalarda ahli zikrdan so'rashlikni Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida bizlarga o'rgatadi. So'rash duo ma'nosi ham bor. Duo qilishlik. Alloh taolo ud'uni astajib lakum degan. Menga duo qilinglar, men ijobat qilaman degan. Alloh taolo o'sha muhofaza qilsak, hududlarni, chegaralarni o'z o'rniga qo'ysak va duo qilsak, albatta duoyimizni ijobat qilaman degan. Duoning ijobati 3 narsadan boshqa narsa bo'lmaydi. Agar biz Allohdan so'rasak, birinchi o'rinda Allohning ud'uni degan buyrug'iga amal qilayotgan bo'lamiz. Ya'ni ilmiy ma'noda Alloh bizga mendan so'ranglar, duo qilinglar degan gapiga amal qilayotgan bo'lamiz, bunga ajr olamiz. Astajib lakum, sizlarga ijobat qilamanning bir qancha ma'nolari bor. Birinchisi o'sha zahoti ijobat qilaman ma'nosi bor. Yoki duo sababidan kelishi mumkin bo'lgan musibatlarni Alloh taolo aritishligini va'dasi bor. Yoki keyinroq ijobat qilish ma'nosi bor. Keyinroq, hozir emas, keyinroq berishi mumkin. Yoki
qiyomat kunida shu qilgan duoyimiz sababidan darajatimizni Alloh taolo ko'tarishi mumkin. Duo hech qachon zoyi bo'lmaydi. Faqat biz duoyimizning ijobatida ihfadillaha hadisiga amal qilishimiz kerak. Allohning hududlari, chegaralari bizga qo'ygan buyruq va qaytariqlariga amal qilishimiz kerak. Undan keyin inshaalloh duoyimiz, so'ragan narsamiz ijobat bo'ladi. Undan tashqari duoning sabablarini ham yer yuzida qilib, duoning sabablarini. Duoga masalan mana farzand ko'rishlik uchun inson nima qilish kerak? Ilk avvalo turmush qurish kerak. Uylanish kerak. Uylanmasdan, turmush qurmasdan ertalabdan kechgacha ey Alloh menga farzand ber deganingiz bilan farzand bermaydi Alloh taolo. Sabablarni qilish kerak. Keyin tavakkul qilish kerak, keyin duo qilish kerak, keyin ijobatni kutish kerak. Bersa alhamdulillah ne'mat, bermasa alhamdulillah yoki Allohu akbar hikmat. Bergani ne'mat Allohniki, bermasa hikmat bo'ladi. Bir hikmati borki bermayotgan bo'ladi. U bizni yomon ko'rganligi uchun emas u. Biz Allohning hududlariga rioya qilyapmizmi? Berishi ham ne'mat, bermasi ham hikmat bo'ladi. Endi fas'alillahni Allohdan so'rang, so'ra faqat degan Ibn Abbosga tavsiya qilayotganlarini umumiy ma'nosi ham bor. Umumiy ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi sahobalarga alohida shu hadis ma'nosiga ko'ra bay'at olganlar. Ba'zi hammadan emas. Ba'zi sahobalarga Abu Bakr Siddiqdan Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu dan Sauban radhiyallohu anhu dan shu kabi sahobalardan alohida bay'at olganlar. O'sha bay'atlardan biri faqat Allohdan so'raysizlar. Boshqa hech kimdan hech narsa so'ramaslikka va'da berasizlar deganlar. Ular u va'dani berishgan. Shu sahobalarning qissalarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarning iymoni, sadoqati va shu bergan bay'atiga va'dasiga amal qila oladigan imkoniyatiga qarab ba'zilariga ko'proq narsa yuklaganlar, ba'zilariga yengilroq narsa yuklaganlar. So'rasang faqat Allohdan so'ra degan bay'atga 3 yo 4 ta sahoba ilingan xolos. Abu Bakr Siddiq bular ichida borlar, Abu Zar G'ifori bular ichida borlar, Sauban radhiyallohu anhu shularning ichida borlar. Sauban radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ey Allohning rasuli, sizga va'da beraman, Allohdan boshqa hech kimdan hech narsa so'ramayman deb bay'atdan chiqqanlaridan keyin bir qancha muddat bu kishi sahoba bo'lganlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan keyin juda katta obro'ga, e'tiborga ega zotlardan bo'lganlar. Otlarida ketib tursalar, askar o'zlarining birodarlari, sohiblari bilan qo'llaridan qamchilari tushib ketadi yerga. Otda ketayotgan odam qamchi tushib ketsa, ot u bir 10 metr, 20 metr yugurib ketib qoladi. Otni to'xtatadilar, orqadan odamlar kelyapti. Qaytib kelib, otdan tushib, o'zlarining qamchilarini o'zlari oladilar. Shunda yonidagi rafiqlaridan ba'zilari aytadiki, "Ey Savbon, shu ovora bo'lmasdan bizga u qamchini ovor desangiz, ovorardik biz." deganda, "Yo'q," deydilar. "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga va'da berganman. To qiyomat kuni Havzu Kavsarning labida siz bilan ko'rishgunga qadar Allohdan boshqa hech kimdan hech narsa so'ramayman deb va'da berganman." Mana shunaqa sahobalar bo'lgan. Bu hammaga xos emas bu gap. Bir sahobiy qo'lida tuxumdek tillani ko'tarib kelib, Rasulullohga kez ko'rsatib aytadiki, "Allohning rasuli, bu tuxumdek tilla bor menda. Boshqa hech narsam yo'q. Shuni Alloh yo'liga sadaqa qilmoqchiman," deydi. Deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlarini o'g'irib oladilar. U yoqdan aylanib o'tib, "Ey Allohning rasuli, bundan boshqa tillam yo'q, lekin shuni Alloh yo'liga sadaqot qilmoqchiman." Yana o'g'irib oladilar. Xullas aylanib o'tavoradi Rasululloh javob bermaydilar. Oxiri tillani olib otadilar. Roviy aytadi, kimgadir tegsa jarohat qiladigan miqdorda qattiq otib yubordilar tillani. Va aytadilarki, odamlar
buni sadaqa qilaman, buni sadaqa qilaman deydi-da, ertasi kuni o'zi muhtoj bo'lib qolib, o'zi sadaqa so'rab yuradi. O'zingga, oilangga ishlat deb u odamga tavsiya, nasihat qiladilar, sadaqasini qabul qilmaydilar. Hamma narsamni sadaqa qilyapman degan odamga. Lekin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu uylaridagi mol-u davlatlarini hammasini olib kelib Rasulullohning oyoqlari tagiga tashaydi. Ey Allohning rasuli, uyimda Alloh va Rasulidan boshqa hech narsa qolgani yo'q. Bu Alloh yo'liga sadaqa deganda uni qabul qilganlar. Nimaga uni qabul qilib Abu Bakrdan nariga odamni qabul qilmaydilar? Nimaga desa, chunki Abu Bakr Siddiq qiyomatga qadar odamlarning oldida muhtoj bo'lib qolsa ham hech kimdan yordam so'ramaydigan iymonga ega zot. Siddiq zot. Payg'ambarlardan keyingi o'rinda Abu Bakrga o'xshagan zot bo'lishi mumkin emas. Yo'q, Abu Bakrdan ustun odam yo'q. Aqidada, e'tiqodda, iymonda bu Allohga bergan va'dasida turishdi. Odamlarning maqomi bor. Kimdir Abu Bakrning radhiyallohu anhu maqomidagi amalni xohlaydi va bunga harakat qiladi. Kimdir uyida hech narsa qolmasa tilamchilikni boshlab yuboradi. Ha, bizga fatvo bor-ku deb. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarning holiga qarab, ularning maqomiga qarab tavsiyalar qilardilar. Ibn Abbosga ham shuni aytibdilar: "Agar so'rasang, faqat Allohdan so'ra", deyaptilar. Bu umumiy ma'noda Allohning o'zidangina so'ralish lozim bo'lgan narsalarda boshqadan so'ramaslik kerak. Bu shirk, kimda kim Allohdan so'rash kerak bo'lgan narsani boshqadan so'rasa. Lekin o'zaro yordam masalasida yoki ahli zikrdan so'rash tavsiya ma'nosida o'zaro bir-birlaridan so'rab bandalik o'rtasidagi ta'avun ma'nosi so'rashlikka taqiq yo'q ekan, lekin qodir bo'laman, imkoniyat qilaman degan odam hech kimdan hech narsa, dunyo matosini so'ramasdan o'tishlikni va'dasini bersa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning va'da bergan ulkan jannatdagi maqomga erishadi inshaalloh. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. Bu istionat endi yordam ma'nosi. Faqat va faqat Allohdan so'ralishlikka muhtoj bo'linadigan narsalarda istionat so'raladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Fotiha surasida bizga ta'lim beradiki, إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. Faqat sangagina ibodat qilamiz. Vaqat sandangina istionat, yordam so'raymiz degan duoni Fotiha surasida Alloh taolo bizga o'rgatadi. O'sha oyatdagi iyyaka kalimasi aslida fe'ldan keyin kelish kerak edi. Nasta'inuk bo'lish kerak edi. Yoki nasta'inu iyyaka bo'lish kerak edi. Iyyaka kalimasi oldinga o'tishligi bilan hasrni ifoda qiladi. Faqat va faqat sandangina yordam, ko'mak so'raymiz. Deyiladi, bu demak Ibn Abbosga o'rgatilayotgan narsalardan biri. Agar butun ummat birlashib senga manfaat yetkazishlik uchun harakat qilsa-yu, Alloh uni yozmagan bo'lsa senga manfaat keltira olmaydi. Illa Alloh yozganinigina manfaat keltiradi. Mana bu aqidani sobit qiladigan tushunchalardan. Butun dunyo senga qarshi turib, senga zarar yetkazmoqchi bo'lsa, Alloh yozganigina senga zarar keltiradi. Ya'ni senga Alloh yozganigina yetadi. Odamlarning sen haq yo'lda bo'lar ekansan, senga qarshi chiqishlari seni xavotirga solmasin. Bu iymon. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga ta'lim berayotgan dars bu, iymoniy dars bu.
Haq yo'lni tanlagan odam tavakkulga ham ega bo'lish kerak. Butun dunyo qarshi chiqsin, haqda bo'lsangiz ularning sizga zarari yetmaydi. Alloh xohlasa yetishi mumkin. Butun dunyo sizga yordam beraman desin va botilni tanlab olib, butun dunyo yordam berar ekan menga deb botilga ergashib yuravering. Alloh xohlagani bo'ladi xolos. Sizga u dunyoning yordami tegmaydi. Nimaga? Rufi'atil aqlam. Yozuvlar ko'tarilgan bo'ldi, qadar yozib bo'lingan. Va jaffatis suhuf, sahifalar qurigan. Endi yangi qadar yozilmaydi. Biz Allohni hududlarini muhofaza qilish bilan harakatimizda davom etishimiz kerak. Bizga yetadigan narsa Alloh yozgan bo'lsa yetadi, yozmagan bo'lsa yetmaydi. Bu bizning iymonimizga quvvat bo'lishi kerak ekan. Tavba surasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo ta'lim beradi. Qul lan yusibana illa ma kataballohu lana. Ey Muhammad alayhissalom, ayting. Bizga faqat va faqat Allohning yozganigina yetadi. Bu oyat karimada Alloh taolo bizlarga qadarga iymon keltirishdagi iymonimizning quvvatini, ta'limini beryapti. Ta'arraf ila Alloh fil raha. Alloh taoloni kengchilik paytida eslang. Ya'ni kengchilik, bemalolchilik bo'lgan paytida Alloh taoloni ko'proq eslang. Alloh buyurgan o'rinlarga yaxshilik qilib qo'ying. Alloh buyurgan hududlarga imkoniyatingizda yaxshilik harakat yordam qilib qo'ying. Qiynalgan odamlarning holidan xabar olib qo'ying. Yetim yesirlarning boshini silang. Beva bechoralarga qo'lingizdan kelgan yordamni berib qo'ying. Chunki sizdagi raho muddati, ya'ni bemalolgarchilik hayoti to o'lguningizcha davom etishi kafolatlanmagan. Bir kun keladi, sizning boshingizga bir musibatlar kelgan paytida, yengillik paytida